Turdim ey dedi. Nima uchun uyg'otasiz? Uyg'otganingiz uyg'otganimda biroz men dam olsam bo'laverardi, lekin chi. Yo, bo'ldi, sen ham maktabga bor endi. Ani qo'shnini o'g'li bilan tanishib olasizlar bugun. Ismi Shoyatali ekan. Ey, boru qo'shni bolasiga ham sizga ham tfu demayman, mayli. Siz boraveramiz. Ey bola, tur. Maktabga bor o'g'lim. Voy, nima, nima? O'g'lim. Maktabga bor o'g'lim. Voy, o'sha maktabam. O'g'lim, agar iloji bo'lsa ishga kirib, shu kvartira pulidan to'lagan bu yoqdagi qo'lingdagi ikkita изумруд senda turaversa, iltimos o'g'lim. Изумруд emas, bu temir. Axir bugun arenda ham berish kerak edi. Mayli, o'zim pulimiz kam ekan. Mayli dadajon, buguncha bermaymiz. Bugun iltimos qilib turaman. O'zi 20 ta tanga berishimiz kerak. Voy, qiyinligini. O, do'stim ayo, bitta To'xtang. do'st og'dir. To'xtang, to'xtang. Biz tanga yasasak bo'ladi-ku. Tanga yasasang bo'lmaydi. Voy, Tanga yasasak bo'lmaymi? Yo'q. Voy. 20 ta sizga berish kerakmidi? Qorov Yo'q, hozir emas. Ertaga berasan, hozir kuni kelgani yo'q. Ertaga hozir tashlab ketasan. Bo'pti, rahmat. 20 tamidi? Ha, bo'ldi. Ha, voy. Beraman shu. Oh, Beraman shu nimaga? kvartira pulini. Ha, bu ham, bu ham. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Bo'pti, ha, bo'pti. Salom, nima gap? Yaxshi, rahmat. Ko'rinishingizdan boy o'xshaysiz-ku, Ey, брат. bu qimdan boy emasman, bu soatdan bujuteriya. Bujuteriya, ay. Unda qarang, Tojingiz мусор lardan nimadir qidirishib topishimiz kerak, chunki Pul olmaylik, birovni bobishni pul bo'lsa kerak. Voy, qilichlar bor ekan. Voy, oma. Buni sotamiz. Yo'q, kerak emas, ey. Men qilichni 20 taga nechta olishini so'rab ko'raman. Axir kvartiramni pulini sotishim kerak. To'g'ri ketdik. Voy, mana bu uyda. Voy, tegma, tegma. Uzr, uzr. Salom qani. Qoch, Ibrohimmi Kecha isming? kelgan, kecha. Ibrohim ekan isming. Ha, ketdikmi maktabga? Voy, to'xtachi, endi men so'rab ko'raychi. U aka, qarang. U anu qilichni qanchaga olasiz? Qilichni shu bitta bir oy arenda pulingni bermay qo'yaverasan. Bitta arenda pulida? Ha. Unda mana bir oy arenda pulini bermayman, xudoga shukr. Ey. Sen ham bitta qilich berib qo'y. Ha, berdim, mana berib qo'ydim, tashlab qo'ydim qilichni. Ochmalaring sandiqda yo'qolib ketish. Ketdik Bo'ldi, biz. ketdik. Ey. Maktabimiz qayerda o'zi? Ha, bilmadim. Voy, mana bu yerlarda. Ha, bu meni ekinimidi, qaysidir Bu tupu o'smasa kerak. O'smikda qaysidir jinni masna qilib ketibdi, shuni ahvolga qo'ygizib qo'yibdi. Mana bu yerlarda ham qachondir Ketdik. chopishimiz kerak. Voy, maktabimiz ham juda chiroyli qurilganga o'xshaydi. O'sha maktab. O'shada. Men buni просто anaqa deb o'ylabman, nima edi, doktorxonami shunaqa. Shu doktorxona deb o'ylabman-da. Doktorxona deb o'ylayapsan. Yaxshida. Mana bu qovoqni kiyib olsam bo'ladi, bilasanmi? Voy, Qani man ko'raychi. qanisan? Voho, kallang bir. Qanisan, Ibo? Orqangdaman, oy. Orqangdaman. Voy, Juda chiroyli ekansan, bor, shu qovoq bilan. Kerak emas, meni qo'rqityapti bu. Voy, yurchi endi maktabga. Ketdik. Mana shu dadamlar ham juda Voy, asab to'p bor ketdi. ekan. I, tepilma ekan bu. Tepa. Voy. Hop, a bu tepilmas ekan, xullas yopishtirib qo'yibdi, super qilib qo'yishgan. O, salom, nima gap? Siz bu yerda kim bo'lib ishlaysiz? Voy, nima bu? Kalla suyakmi? Ay, ja, bu bitta kalla suyakli kompyuter, короче, короче, ketay. Xullas, kimligingizni ayting bizga, bo'ldi shu. Bu maktabni direktorman, короче. Nima deysanlar? Bebado'ga direktor. Voy, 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 bo'ldi, uzr, men qorovulman, to'g'risini aytsam. Ha, voy, to'g'risini aytsangiz bo'lmaydimi? To'g'risini aytsangiz bo'lmaydimi? O'lib ketmaysizmi menga desa, voy, skameykalarni qara, kechqurun tushyapti. Shuncha. Ha, uyga haydamasak bo'lmaydi. Bezori odamlar kelib qolishi mumkin. Bizani urib, so'kib, 11-sinflar shundoq ham masjidda yuradi. Kechqurun uxlamasdan yurishadimi, Ibrohim? Da, anaqa qora dorilar. Bu ana bu yoq nima? Yangi narsa qurildimi? What hey, uyga U ertaga kiyamiz, ertaga kiramiz unga. O'zbekiston bayroqlari juda chiroyli. Vau, uyimizda qara, mana shuni dadam yasatganda menga. Senga ham dadang yasatgan bo'lsa kerak. Ay, yasatgan. Voy, qonim juda ham ochib ketdi, hattoki g'urdirayapti. Ah. Salom dada, yaxshimisiz? Ey, davra kech qolding bola. Voy, endi sizga nima, u yerdan borib kelishimiz o'zi kechqurun bo'lib ketdi-ku. Qorovulga ham bitta qilich topib berib qo'ydim. Ha, mayli, zo'r qilibsan. Bo'pti, men uxladim, juda ham charchadim, to'g'risini aytsam. Bo'pti. Xayr, dada. Bo'pti. Ay, Ay bola, to'rasanmi? Ertalabdan yana baqiryapsizmi? Hattoki ertalab tushga yo'q ekan. Ertalab tush bo'lgan. Просто sen ekraningni juda tozalab ol. Ey, bo'pti dada, xullas, bugun nima qilish kerak? Arendani berib qo'yganman, yana bir oydan keyin beramiz. Kecha daftar ruchkangni olmasdan boribsan, daftar ruchkangni ol. Qayerda? Shapkani ham kiyib ol, iloji bo'lsa kech yomg'ir yog'adi deb eshitdim. 2-3 ta qadam aydan olib yurmagin katta. Yomg'ir yog'masa kerak, menimcha bugun. Dahvolaverchi. A, bo'pti, mayli. Nima gap, Ibrohim? Qayerda? A, seni ham dadang taqqizib qo'ydimi shu shapkangni? Meniki oq shapka. Meniki shu jigarrangda. Juda ham yaxshi ekan, Ibrohim, to'g'risini aytsam. Kecha bitta narsa ko'rib qoldik, esingdami? Nima yo'q? Kechani bu yer, ana, ana, ana. U chekkada. Tikchi, boraylikchi. Chuchi, boraylikchi. Nima ekan u yer? Nima yugurolmay qoldim. Ovqat yo'qmi? Bor. Ana sen o'tib ketding. Yuguryapsanmi? Yolg'onchi. Cho'milib chiqdim boru. Men ham cho'mildim. Men ham cho'mildim. Oy, skelet qo'shdik. Qayerda? Ana 11-sinf bola. Qani? Ana, ko'rasanmi? Bo'ldi. U bu qayerda? Короче, bu yer nima ekan? Egasi yo'q shekilli. Magazin, supermarket. Pul bor ekan, qara. Super, ey, ey. Egasi yo'q shekilli bu yerni. Kameradan ko'rib turibman. Agar bitta narsaga tegadigan bo'lsalaring, men sizlarni uyga borib o'ldirib kelaman. Ey, bo'ldi. Qayerdaligingizni bilmadik-ku, lekin uzr, uzr tog'a. Va bularni qara. Xullas, voy, juda chiroyli joy ekan. Nima chiqib bo'lmayapti bu? Qayerga? Mamutga chiqib bo'lmayapti. Qayerga? Shotigami? Tirmashib chiqish kerak edi hozir. Hop, Shu bo'laman. Yoki yiqilamiz. Bu yer nima ekan? Kompyuter xona. Qoch turchi? 1 soat 1 soat 25 ming game klub. Menda bunaqa pul, to'g'risini aytsam, Brat, qaysi ham. Vau, juda ham chiroylimi? Lavalarga qarab buzib qo'ysang boru. Voy, bitta blok bor ekan. Vo. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi raba raba. Короче, buni buzib tashlaymiz. Men yordamlashyapman buzishga. Sen yordamlashishing в общем kerak emas shekilli. Buzib. Ana uray. Yo'q, bo'ldi. Vau, bular yap-yangi kompyuterlar Yo'q, shekilli. yo'q, qo'yibdi, jo'na olamizmi? Ayting. Yo'q, ey. Wi-Fi'larni qara, ey. Har bittasiga bittadan Wi-Fi o'rnatib chiqilganmi? Ana endi Wi-Fi uni voy rostdan. Voy, buni sindirib uyga olib ketish kerak, to'g'risini aytsam. Haqiqatda. O, men oldim. Ha, mana bittasi. Qo'y jinni. Nima qilding? Oppa, olib ketmaymiz ana. Voy, ikki qo'y, nima qilasan? Cho'tki narsa ekan. Yo'q, Wi-Fi'ni короче bitta. Voy, Nima qilyapsanlar? Voy, bu yerdan chiqib ketish. Sizlarga bu yer tekinmidi? Voy, bu tog'a juda ham ovozi yo'g'on ekan. Kerak emas, boyligingizga qarab o'tirmayman. Tushundingizmi? Xohlasangiz tars uraman, oqqizib qo'ya olmayman. Yo'qollaring ikkalang ham, san ifloslar o'zlaringni вообще ketib qolishmasanlar. Ayniqsa sen, o'y, shoydalimiding, yo'qolib ket, bu yerga qaytib kelma. Tupurib qo'ygan joyim bor kompyuterxonangizga, lekin yomon tegdi betimga. Chiqin, senga men olib ko'rsataman. Yozib beraman ustidan. Ey, chiq bu yoqqa degan. Ey, o'zingga ketma. Nima bo'lyapsan? Nima, nima, gapir. Mana amakim bo'ladi. Sen nima unaqa gapirib qo'yaversan, ha? Ey, o'zingdan to'xta, o'zingdan ketma. O'zingdan ketma. Qaysi o't? O'zingdan ketma. Nima bo'lyapsan? Axir o'zingdan ketdi-yu, o'zingdan o'tdi-yu. Ey, o'zingdan emas, tog'ingdan o'tdi-yu. Tog'im katta odammi? Tog'ing baqirib yubordi. Nima chidashing kerak edi, dadang baqirmaymi? Ey, o'zingdan ketma, o'zingdan ketma. Nima qilsang ketsa? Voh, nima senga? Indamasa, voy, voy, voy. Shunaqa bo'lmasangki, bir ham og'ritaman. To'xta, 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 to'xta. Joningni. To'xta, to'xta. Mayli, mayli, uzr, uzr, mayli, uzr, Ibrohim. Bilmabman men tog'aliging, tog'angni. Shuning uchun uzr so'rayman. Yur, maktabga sekin ketaylik. Bo'pti, bo'pti. Shu bilan do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Albatta video qiziqarli chiqqan bo'lsa, Albatta, like va obunani bosib qo'yinglar, do'stlar. Albatta, kommentariyaga nimadir deb yozib qoldiringlar. Или bu videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun albatta menga 15 ta like yig'ib beringlar, chunki menga hozir поддержка laring kerak va ikkinchi qismni ham chiqaraman tez orada 15 ta likedan keyin. Xayr, do'stlar.